Qo'pollik qilma ularga. Jerkima, undoq qo'l siltab gapirma. Ko'ryapmiz, bor shunaqalar. Asabini buzisholmaydiganlar. Onaga, otaga ham devoradiganlar bor, qo'lini ko'tarib yuboradi, gapiradiganlar bor. Siz gapga qo'shilmang, aralashmang. Ey lodon, gapirishni bilmasding, gapirishingga sabab bo'lgan shu ota-onang-ku. Endi san gapga aralashmay deyapsanmi onang bilan otangga? O'zingiz gapiradigan bo'lib qoldingizmi? Yuradigan bo'lib qoldingizmi? Otangni yuziga qara, burishib ketgan, oyoq qo'lda quvvat yo'q. Sanga ber, sani odam qilaman deb shundoq bo'ldi nomard.